Женский ism ayting, qiz bola ism. Robiya. Robiya? Bo'ldi, rahmat. Sizni bilsam maylimi? Gulsanam. Gulsanam, sizniki? Shahrizoda. Ha, Robiya bo'lganda sovg'amiz bor edi. Sizni bilsam maylimi? Ha, Odina. Odina. Shahrizoda. Shahrizoda. Mubina. Mubina. Robiya ismli qizni yo'q? Yo'q. No. Yaxshimisiz? Sizni bilsam maylimi? Mutabar. Mutabar? Sizni ismingiz nima? Gulnura. Robiya ismli qiz qidiryotgandik. Keling. Yaxshimisiz? Ismingiz nima? Robiya. Вот это поворот! Rostdan. Rostdan? Yoki eshitib qoldingizmi? Yo'q. Qandaysan, Sardor? Nimaga birovlarni? Kimniki? Shokolad olib kelma. Man endi narada. Telefonim yo'q. Yo'q. Nomerlarni bilasizmi oyingizni? Yo'q, bilmadim. Yo'q. Voy, chet aldayapsiz. Yo'q. Sizga Finaza chin do'konidan sovg'a, Robiya. Robiya ismli qiz qidiryotgandik. Yaxshilik ishlating Finaza chin do'konidan. Rahmat. Agar sizga ham bogema va chinnilar kerak bo'lsa, bemalol Finaza chin do'koniga murojaat qilsanglar bo'ladi.